Халк дардыны юрактан хыс этэш, унин орзу истеклэры, мақсат ва интелешлэрны аңляш. Турмуш хайотыдаги мамо ва турли тускэлэрге оқылона ечим топыш. Боринки ахолы оғырыны енгел кылыш оркали, унин келэджекке болген ишончыны ошырыш, ошы худудке рахбарлик кылучи хокимнин вазифасыдыр. Колеверса президентымыз куи болгын, яни худудлардаги ахолы билан сухбатлашыш, ёшлар мамоларны тинглэш оркали, ошы худудке дахылдор масалэлэрны хал этэш мухымлигіні Doimo ta'kidlab keladi. Qashqadaryoning tog'li hududlarida yashovchi aholining holidan xabar olish, ularning tashvish va muammolarini o'rganib, yechim topish maqsadida viloyat hokimi Zoir Mirzayev boshchiligida sektor rahbarlari Maydanak tog'i yon bag'rida joylashgan Qamashi tumaniga qarashli olis katta o'ra qishlog'ida ommaviy sayyor qabul o'tkazdi. Qabul davomida hokim va yoshlar uchrashuv ham tashkil etildi. Katta ura mahalla fuqarolar yig'ini katta tosh ko'kbuloq yangi qishloq yangi ariq qo'g'a chet katta ura qishloqlaridan tarkib topgan bo'lib ularda 3000 dan ortiq aholi istiqomat qiladi. Hudud aholisining 60%dan ortig'ini yoshlar tashkil qiladi. Ko'kbuloq qishlog'ida joylashgan 29-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi qishloqlarda istiqomat qiluvchi yoshlar bilan uchrashuv o'tkazildi. Dildan suhbat, samimiy muloqotlar jarayonida tog'lik yoshlarning muammolariga yechim izlandi. Ahamiyatli jihati mazkur uchrashuvda shikoyatlardan ko'ra takliflar ko'p bo'ldi. Qishloq yoshlari izlanuvchan va tashabbuskor ekanliklarini yaqqol namoyon etdilar. Baliqchilik, quyonchilik, asalarichilik yo'nalishida o'z tadbirkorligini yo'lga qo'ymoqchi, mehmonxona, uy mehmonxona qurmoqchi bo'lgan 10 dan ortiq yoshlarga mazkur yo'nalishlarning afzallik jihatlari batafsil tushuntirilib, zarur miqdorda kredit mablag'lari ajratiladigan bo'ldi. Dehqonchilik va bog'dorchilik qilish maqsadida yer so'ragan yoshlarga esa yaxlit hudud tanlab olinib, bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida intensiv bog' tashkil qilish va mazkur bog'ni yoshlarga bo'lib berish belgilab olindi. Kattaura mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan 29-chi hamda 85-chi maktablarda sun'iy qoplamali stadion barpo etish, aholining uzog'ini yaqin qilish uchun bu yerda Davlat xizmatlari markazining filialini ochish choralari ko'riladigan bo'ldi. Mashhurlar o'ziga tegishli joydan bizga ministeriya uchun yerni joylashtiramiz. Qolgan joyiga bog'cha qurishiga e'tirozimiz yo'q. Lekin mini stadionni viloyat hokimiga pul beraman. 100 million so'm pul bo'ladi. Bazmi? Mana shu joyga standartni sun'iy qoplamali stadion maktabni balansiga beramiz. Tushunarli. Maktab shunday ishlatadi. Maktabni o'quvchilar uchun bepul, qolgan ballar uchun pullik qilasiz. Tanasi boshqa dard bilmas deydi dono xalqimiz. Tog'li qishloqlar ahlining tashvishini yurakdan his qilish uchun ular bilan birga yashab ko'rish kerak edi. Viloyat hokimi boshchiligidagi sektor rahbarlari shunday qilishdi. Ko'kbuloq qishlog'idagi xonadonlarda bir kecha tunab qolib, hudud ahli qish qirovli kunlarda qanday hayot kechirishni o'z ko'zlari bilan ko'rishdi. Ommaviy qabulning 2-chi kuni ham yoshlar uchun quvonchli lahzalarga boy bo'ldi. Viloyat hokimi 29-chi maktab o'quvchilariga dutor, tambur, doira, gitara kabi jami 30 dan ortiq musiqa asboblarini sovg'a qildi. Viloyat sudi raisi o'quvchilarga kitob jamlanmasini topshirdi. Yoshlar bu imkoniyatlardan unumli foydalanib, bilimlarini puxta o'zlashtirishga, o'z ansambllarini tashkil qilishga va'da berdilar. Men shunchalik xursandmanki, hatto hech kim tasavvur qilolmaydigan holda, chunki avvalambor prezidentimiz e'tibor katta deb o'ylayman, chunki maktabimizga hech kim tasavvurga sig'dirmagandi bu hokim bo'lgan kelishini. To'g'risini aytsam, kutmagandim, kutilmagan bo'ldi. Bu hamma doira asboblari uchun avvalambor hokim bo'lganiga ham prezidentimizga ham rahmat aytamiz. Bizga bergan buncha imkoniyatlardan biz unumli albatta foydalanamiz va kelajakda albatta o'zimizning maktabimizni ko'klarga ko'taramiz. Butun O'zbekiston bo'yicha o'zimizning maktabimiz o'z o'rniga ega bo'ladi. Qishloqda oilaviy bog'cha tashkil etish istagida bo'lgan tadbirkor Abubakir Normurodovga 15 million so'mlik mebel va jihozlar, o'z uyida qishloq qizlari uchun fitness klubi tashkil qilish g'oyasini ilgari surgan Saltanat Rasulovaga klub uchun zarur bo'ladigan barcha trenajyor va jihozlar bepul yetkazilishini va'da qildi. Bu kabi uchrashuvlar yoshlarning hayotga bo'lgan ishonchini yanada oshirishi, ularning turmush farovonligini yaxshilashga xizmat qilishi shubhasiz. Zulfizar Kamolova, Abulqosim Tilovatov, Qashqadaryo yoshlar.